4-mikrorayon dan просто Gushta o'tirib turibdi. Aşağı ikki xonali kvartirani chiqarib beracakman. Birinchi etajdan, assalomu alaykum, avvalambor. Marşrutdan muammo yo'q, har taraflama ajoyib joy. Bu yoqda автодорожный, bu yoqdan keladigan bo'lsangizlar, arxiv tarafdan, Rayhon bozor tarafdan kelasizlar. Bu yog'imiz Emina do'kon yurtdoshlar. Shu elatimizda yana yetdik esa birgalikda ko'rib chiqamiz. Yakınlar, joyimizga yetib keldik. Birinchi etaj, o'rtaliq, угловой emas, oyoqlarimiz tegi taxta pol, xonalarimiz alohida, ko'rib turganlaringiz yine. Bu yerimiz прихожка zona, bu yoqda санузел larimiz ham отдельный, bu yerda zal, arenda кухня miz kichkina xona bilan, bu yoqda yana bir спальня miz bor. Основной xonalarimiz 1, 2 xona, а так 3 etsa bo'ladigan kvartira yurtdoshlar. Boshda спальня mizni ko'rsatamiz. Спальня miz razmeri ham kichkina emas, ajoyib. Podъезд tarafga qaragan aynasi, konditsionerlarimiz boyna qalada bo'ladi. Обой dan chiqib turibdi bu yerimiz. Endi avvalroq qurilgan обой, lekin aslida yerlari uni yo'q. Yaxshi sostenadi. Bu yerda qaladi, televizor ketadi. Konditsionerlar ham qaladi. Межкомнатный eshiklar shuning taxta eshik, zalniki oynali. Прихожка larimiz ham qaladi bo'ladi. Bu yoqda yana санузел larimiz ham отдельный yurtdoshlar. Yaxshi sostenadi, ko'rishingiz mumkin. Раковина larimiz ham boyna bu yerda. Oyog'imiz tagidagi g'alla hammasi qaladi yurtdoshlar. Zalimiz 560 3 10, потолок larimiz baland, 3 metr bo'ladi почти. Hovli joynikining balandligi. Bu yoqda 6 metrlik verandamiz bo'lgan, shuni ikkiga bo'lib qo'yibdilar. Hozir yarmi кухня da, yarmi zala qo'shib qo'yibdilar. Aynasi Dom markasidan qarang, aynan tenda radiatorlarimiz bor, котёл imiz bor yurtdoshlar. Xudo xolasa, sovuqda uyaltirmaydi, qizib, ajoyib bo'lib turadigan joy. Hazrat yashaydigan, oilaviy yashamoqqa zo'r territoriya yurtdoshlar. Obro'li места lardan biri, 4-mikrorayon, просто kuchli, bilasizlar. Vannamiz yine, vannamiz состояние si yaxshi, bir emal urib bersa bo'ladi. Hozir emallar chiqib turibdi, bilasizlar, zavod turadigan xili. To'g'ri, ustidan urib bersangiz paket vanna bo'ladi. А так состояние si yaxshi, suv, свет, gazdan muammo yo'q. Bu yerimiz ham bir kichkina bir xona desak ham bo'ladi. Sababi bu yer кухня bo'lgan aslida proyekt bo'yicha bu yoqdan chiqarib qo'yibdilar. Bu yerdan bemalol agar ishli ishli xona aytib bersangizlar ham bo'ladi. Aynan, то есть eshiklarni qo'yib turib, ikki tarafdan ishli ishli bir kichkina детский спальня bo'ladi bu yerda yurtdoshlar. Sababi ikki xil plan bo'ladi. 4-6-mikrorayonda birisini ishi sal ulug'roq bo'ladi, birsiniki sal kaltaroq bo'ladi shuning. Buniki uzun xil yurtdoshlar. Bemalol foydalansangizlar bo'ladi. Kirmashin ketadi, холодильник qoladi. Bu yoqda кухня mebellarimiz, мойка larimiz, вытяжка larimiz bor. Bu yoqda keyin mebellarimiz, hamma narsamiz bor yurtdoshlar. Keyin котёл imiz bu yerga joylashgan, безопасный bo'lib turibdi. Joyimiz ko'rdingizlar, bahosidan keladi bo'lsak 400 million so'm. 4-mikrorayonni yuragida yurtdoshlar, eng zo'r место. Hamma yeri o'ng'ayli, marshrutdan muammo yo'q. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.